Damas rulovый запчасть lar eng zo'rini bilasizlarmi? Men sizlarga ko'rsataman. Katta taqdimot bo'lyapti. Shunga ustalarga ham ko'rsatamiz. Kelinglar. Damas маятник imiz Koreya korpus, butun O'zbekiston tan olgan mahsulotimiz. 1 yil garantiya, 10 yilgacha ishlaydi. Корейский чашка miz, yangi чашка, birga bir tushadigan qilib boltlarni чётко qilib qo'yganmiz. Bunga ham garantiyasi bor. Salon подшипник lar ham bor, garantiyasi bilan birga bir joyiga tushadi. Bu mahsulotlarimizni mana shu ustakalarimizga bitta hammalariga ko'rsatib ko'ramiz, qanday baho berishadi, birgalikda ko'ramiz. Ungacha yurakchani qizartirib turinglar, ketdik. Ustaka, assalomu alaykum. Koreya. Aka, buni 100 ming замен beryapmiz, eskiga yangi. Чашка ni 6 dollar beryapmiz, yangi корейский ni to'g'irlab qo'yganmiz, birga bir tushadigan qilib. Salon подшипник lar 10 mingdan bozor narxida. Mahsulotlarimiz hamma ustakalarga ma'qul bo'ldi. Bemalol sizlar aloqaga chiqaverasizlar. Hammalari bilan gaplashdik, mana o'sha aytishyapti. Joninglar sog' bo'lsin, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bundan qiziq videolar qo'yamiz. Sog' bo'linglar.